خندان باغم بالم من تای چاغم بالم خوشتنگ بخت که تولده قچاغم بالم آخ من ارکت هایم ترفن ای رنگ بایم قیه بار سمدم بولد ارگشه دایم چاپسن مثل شما بروی رسن سوار ینم این بار سرگیم کلمس اصلا من آم اصلا چاپ بول اختیار خلی آلدن ده خیار کزلرم خوان چی سن خل دلم نشاد تای چاغم بولم دم باغم بولم سن لگزلده من گبوانم اغلم اغلانم من ارسلانم سن من یک خفه تلگم خدایم پادشاخم سن و زین من در وزیر بویرقین گجان بالم من منتظیر قوانچتن کلب درگم کزلرینگه بغبارلگینگه برچسه ارزی ارکلیکلر اینجوده خم یرشه گافده بلمیسنده خدن آشه بویلرینگدن ایلنه Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Pastqirg'on tumaniga tashrif buyurganmiz. Azizbekni bir yoshlar bilan tabriklaymiz. Dadajonlar Alisher akamlar, ayajonlar Zaynura opamga ham 21 yoshlarini kecha tavallud ayyomlarini qarshi olibdi. Bu munosabat bilan chiroyli gullarni taqdim etamiz. Barcha sovg'alar Azizbekni bobojonlar Rossiya davlatidan madam akamlar, amakijonlar Eldor akamlar, shu yerdan bu jonlari Mahfirat opam va ammajonlari Bahora opamlardan bo'lgan. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadr baland qadrdonlar barchangizga xayrli kun, barchangizni fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Bugun chiroyli fayzli xonadonga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchisi bugun kechamizning haqiqiy qiroli bo'lmoq Azizbekni davlat markaziga chorlab qoladi va albatta dadajonlari Alisher akam, ayajonlari Zaynur opa bilan birgalikda marhamat. Assalomu alaykum, Alisher aka, Zaynur opa, bugungi farzandingizni bir yoshlari, ilk yoshlari muborak bo'lsa, bugun aynan sizlarni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugun Azizbekni bir yoshlari bilan birinchi galda albatta olislardan bobojonlari madamin akam nomlaridan qolaversa, amakijonlari albatta Eldor akam nomlaridan bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Qolaversa shu yerdan bu joylari Mahfirat opamlar, ammajonlari Bahora opam nomlaridan bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar. Keyin ancha bo'ldi madamin akam bilan Eldor akam bilan murojaat qildilarki, yaqinda xonadonimizda katta shodiyona, katta bayram, jondan aziz nabiramizni tavallud ayyomlari bir yoshlari, ya'ni mana shu hayotga keldi, mana ilk yoshlarini qarshi olmoqda. Xohladimki bizani nabiramiz eng kamida 100 yoshlarini, 120 yoshlarini qarshi olsin. Xohladimki ayajoni, dadajonisiga, ya'ni mani o'g'limga, kelinimga albatta xizmat qilsin. Nafaqat oilasiga, balki albatta vatanimizga chiroyli xizmat etadigan, vatankorligiga yaraydigan chiroyli farzand bo'lishini xohlaymiz. Men xohladimki mana nabiramni qalbida, yuragida nimaiki orzu istaklari bo'lsa, barcha-barchasi amalga oshishini xohlardim. Eng kamida albatta mana o'g'limday bo'lsin. Manday bo'lsin deb. Men xohladimki maktablarda a'lo baholarga o'qisin. Institutlarda, universitetlarda o'qib albatta ota-onasiga faqatgina rahmat keltiradigan farzandlar bo'lsin deb. Va birinchi galda bugun kechamizning haqiqiy savobchisi, bugun kechamizning qiroli bo'lmoq Azizbekka chiroyli sovg'alarimiz bor. Ya'ni olislardan bobojonlar, madamlar, akamlar, amakijonlar, Eldor akam nomlaridan chiroyli avtomobillarimiz bor. Albatta Guldiras xasiyatlarini sotib chiroyli avtomobillarni boshqarish uchun maxsus haydovchilik guvohnomasi bilan birgalikda Guldiras xasiyatlarini sotib olamiz. Albatta Alisher aka, farzandingiz kelajakda sizga ham chiroyli avtomobillar taqdim etsin. Bobojonlarga albatta chiroyli avtomobillar taqdim etadigan chiroyli farzandlar bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas, qolaversa
Azizbek uchun yana bir chiroyli sovg'amiz borki, ya'ni olislardan Bobojonlarga nomlangan bugungi kechamizning haqiqiy qiroliga to'rt qator dil izhorlari borki, niyat qiling, niyat qiling yomon bo'lmasin. Orzu qiling, armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta. Alloh yo'lingizga omad bog'lasin. Dindagi ehringiz bo'lmasin, ato aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Bugungi tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Bugungi xursandchiliklar bilan tabriklaymiz va qolaversa kuni kecha Zaynur opamni ham tavallud ayyomida tug'ilgan kunlarni nishonlagan ekansiz. Albatta sizga ham olislardan qaynotangiz nomidan, shu yerdan qaynonangiz va albatta barcha oila a'zolari nomidan chiroyli sovg'alarimiz bor. Aynan sizga birga chiroyli gullarni bahor oyidan qabul qilib olasiz. Guldiroz qasrlar bilan parvoz qilgan qush misol, siz doimo baxtga intilib yashang. Baxtdan bir qasr qurib, unda muhabbatga ko'milib yashang. Olamni bezovchi oppoq qor misol, orzularingiz ham ro'yobga chiqsin. Hayotingiz esa asaldek shirin, tongdek munavvar va nurafshon kechsin. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch. Hayotingiz doimo nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Albatta tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Chiroyli saqlanib, albatta oila a'zolaringiz nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar, qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Albatta keyingi davramizga aynan sizlar uchun tashrif buyurgan Sherbek janob shaxsini chorlab qolamiz. Aynan sizlarga atalgan maxsus qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Marhamat, birinchi galda Azizbek uchun chiroyli sovg'alar. Azizbek tavallud ayyomidan tabriklaymiz. Marhamat, Azizbek uchun chiroyli maxsus qo'shiqlar davom etamiz. Yaxshi tilaklaringiz buni yerdan qilmasak nimadir kam ishtirokli. Albatta Azizbek bilan Zaynur opamlar birgalikda yaxshi tilaklar iz buni yerdan qilib shamchiroqchilarni ochiradilar. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shularga qadar oilaga barcha yaxshi tilaklaringizni amalga oshirishga umid etaman. Qolgan mehmonimiz bilan birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Marhamat, happy birthday.
Xursandchiliklar bu bo'lay bo'lsa, keling endi mandavlamizga hurmat va ehtirom bilan bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi Azizbekni buvijonlari Mag'firat opamni davra markaziga chorlab qolaydi va chiroyli tilaklarni birinchi galda onajonlarga kutib qolamiz. O'g'lim Azizjon tug'ilgan kuni ekan. Mana katta yigit bo'lsin, o'qishlarga kirsin, yaxshi joylardan kiyov bo'lsin. Dadasiga, ayasiga, bobosiga xizmat qiladigan katta yigit bo'lsin, elga xizmat qiladigan yigit bo'lsin. Sizlarga ham kattakon rahmat kelganingiz uchun. Kelin deb tug'ilgan kuni, kelinga ham katta rahmat. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Hamma orzu havas qiladigan oila bo'lib yetishsin. Rahmat, salomat, rahmat, rahmat. Kimdan eshitamiz yana chiroy qilgan, bormi? Yo'q, mechka. Bahor opa keling, marhamat. Keling, bahor opa chiroy qilgan eshitamiz. Assalomu alaykum, avvalambor. Bugun ukam Azizbekni tug'ilgan kuni, yuzlarga kirsin, katta yigit bo'lsin. Seni yaxshi ko'raman, ukajon, baxtimizga sog' bo'l. Yangamni tug'ilgan kuni, yuzlarga kiring. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'rib yuring. Rahmat. Rahmat, salomat. Matematik bitta bobojonlardan ham chiroyli tabrikladik. Kiring. Mana shu o'g'limiz Mahamjon Bey'da, mana bu Azizjon Bey'da, chevaramizda. Mana shu xonadonda hamisha mana shu to'yimiz, mana shu do'stlar davrasida bo'lsin, to'yxona murodxona bo'lsin. Mana shu chevaramiz yuzga kirsin. Mana shu haqiqiy moshinchalardan olib haydab yursinlar. Hamisha yaxshi kunlarda kelish sizlarga ham nasib qilsin. Bizlarga sizlarga ham katta rahmat. Sog'ligingizga salomat bo'ling. Elli xizmatdan tolmanglar. Hammalaringizga katta rahmat. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, mehmonchilar. Mana bugun Azizjonni tug'ilgan kuni, ayasini tug'ilgan kuni. Kiyam bilan baxtli bo'lsin. Yoshlar ko'pini ko'rsin. Kelinimiz qiz bo'lsin, qaynonasiga xizmatkor bo'lsin. Nevaram bu yoshlar ko'pini ko'rib, erga xizmat qiladigan farzand bo'lsin. Rahmat, salomat bo'ling. Marhamat, yerdagi robotlar chiroyli shoh taralganlarimiz uchun barchani albatta chiroyli sizga chorlab qolamiz. Sizlarni yuborgan xo'jayinimga katta rahmat. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Baxtimizga sog' bo'lsin. Yuzga kirsinlar, nima niyatiga bo'lsa niyatiga yetsinlar. Rahmat, salomat bo'ling. Marhamat, chiroyli amakisi Eldorjonga ham bu ham katta yigit bo'lsin, qo'shgani bilan qo'shaqarsin. Amakisi ham tabriklayman uni. Katta ko'p rahmat, sizlarga sog' bo'linglar. Rahmat. Yeah.
I'm gonna make you mine.
Ko'p Azizbekni tavallud tayyorlari tug'ilgan kunlari unutilmas narsalar muborak bo'lsin. Keling uzoqlashmaymiz. Hamma o'zimizga yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatda fotosessiyaga beramiz. Albatta, professional fotograflarga iltimos qilardik. Chiroyli qilib rasmlarga olib qo'ysinlar. Ham esdalikka qoladi. Qolaversa albatta, nazar varaqlarga muhrlab qo'yamiz. Shu bilan bir qatorda davramizga yana bir bor Samarqand viloyatida estrada yo'nalishida mutlaq g'olib bo'lgan Samarqandlikdan qalbidan munosib o'rin olgan Sherbekjon Afsharovni davra markaziga chorlab qolamiz va chiroyli jonli tarzda qo'shiqlar bilan davom ettiramiz. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya. Barchani birgalikda taklif etamiz. Barcha yig'ilgan hurmatli mehmon mezbonlarga bugungi oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Xizmatingizda razziyatlar jamoasi va Sherbekjon Afsharov bo'ldi. Rahmat barchaga.